Assalomu alaykum hammaga, men Azizboy. Bugun Ixa bilan qishloqqa qurish o'ynaymiz. Ixa, salomlashib qo'y. Kamirman. Bu men qurgan qishloqim. Voy, bu Ixa Gamer sekinroq quradi. Bir, короче, baho berasizlar 1dan 5 gacha. Meniki yoki tayyor bo'lmagan Ixaniki. Tayyor bo'lsa aytasizlar. Kommentarga Ixa chichqoq deb qo'yinglar. Do'stlar, 50 ta obunachi bo'laylik, iltimos, birorta Ixa eshitmayapti. Ixa nimadir deb qo'y. Menga kanalimga obuna bo'lmagan negr. Ixa ham yangi kanal ochgan. Ibrohimjonov Akmal desanglar chiqib keladi. Men ham YouTube kanalimga obuna bo'lsangiz sizlardan chiqmasin, ha. Ixa tezroq qur, yaramas Ixa. Keling Ixa qurguncha biz o'zimizni, to'g'riroq men qurgan qishloqni ko'rib chiqamiz. Qo'li bilan kallasi bitta bo'lib ketgan. Burni kichkina. Bu mega miya deb ataladi. Bu hali sal kichikroq. Tanasi o'smay qolgan. Boshi bilan qo'li kattarib ketgan. Tushunmadim. Hozir nima bo'lyapti bu yerda? Oldiga o'taylikchi. Iye, nima bo'ldi? Qaranglar, bu yerda unaqa emas. Tuppa tuzukkina. Hozir bu yerda nima bo'ldi? Tushunmadim. Nima bu? Nima bu? Men qurgan qishloq shunaqami? Nima bu? Assalomu alaykum qishloqi. Alaykum assalom, qalaysan Azizboy? Yaxshi. YouTube kanalingda 50 ta obunachi bo'ldimi? Yo'q hali. Yaramas. Agar 50 ta obunachi bo'lganda, jonli efir qilsam bo'lardi. Do'stlar, 50 ta obunachi bo'laylik, jonli efir qilamiz. Avvalha Azizboyni obunachilar va Ibrohimjonov Akmalni obunachilari. Azizboy yoki Ixa Gamer 1dan 5 gacha baho beringlar. Xayr, ketdim men. Hazillashib qo'yqa ketaman, tushsam o'ylaman-ku. Hali bo'tsizda. Tushunmadim, sen meni bot debsan-u, tushunmadim-u, bir gap urishasanmi? Bratim, men kreativda emas, siz to'g'riroq. Men jonsizda emas, siz jonidasiz, bitta turaman tushib o'lasiz. Bratim, hazillashdim, uzr, bilmabman-da. Shunaqa bo'lsin, bratim, shunaqa bo'lsin. Bo'lmasa mazangizni qochiraman. Ungacha qishloq bilan gaplashib turamiz. Brat, necha yoshsiz? Brata, aytaymi tashlaganman. Brata, men 24 yoshman. 24 yosh? Menda, mendan kichkina ekansiz. Necha yoshsiz? 25 yoshman. Hazillashyapman do'stlar. Qishloq bilmasin, aslida yoshim kichikroq. Keyinroq aytaman. Nima deyapsan obunachilaringga? Hech narsa deyotganim yo'q. Ixani qaranglar. Senga aytyapman, obunachilarga nima deding? Yo'q, prosta kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar dedim. Ixa, qochib qolib urma uni, tupoy. Nima qiyin bor ekan bu ishga. Kallang uraman, bitta urib tushirib qo'yaman, o'lasan. Ixa, bo'ldi, o'zingni bos. Yo'q, brata, akangizga tegayotganim yo'q. Uzr, brata, prosta gaplashib turibmiz-da. Brata, uzr. Obunachilaringizga nimadir deb qo'ying. Aka, bu yer bitta. Basharangni. Akam janjal qilgan bo'lsang, o'ldirib yuboraman. Shundaylikmi? Ixa, bor, sen hali narsangni qurishing kerak, bor qol. Ketdi o'zim tarafimga. Ketdi o'zim tarafiga u. Yo, Azizboy damchi, u Ixa Gamer jahldor. Bilmasam. Mendan oxirgi qurayotgan bu oxirgi ya yeramas, gapim eshitmasdan ketdimi? Ya, eshityapman, orqangdan. Ha, mendan oxirgi qurayotganiga asab buzilyaptimi? Bilmadim, men birinchi qurib qo'ydim уже. Aslida undan keyin boshlaganman, lekin men birinchi tugatdim. Obunachilar, Azizboy deb turinglar, Azizboy chunki zo'rda zo'r bola. Ha, men zo'r bo'laman de. Ko'rasan, qishloqni ham biladi. Iha, ko'rasan, qishloqni ham biladi men zo'rligimni. Obunachilar ham biladi. Даже. Ha, biladi. Agar yana so'ng kelsa ayt. Men chiqib o'ldiraveraman. Bo'ldi, qishloqqa teginma. Ha. Ha? Hop. Ha, shundoq o'zi. Brata, ukangiz bilan Gamer bilan gaplashganingiz uchun rahmat, brata. Bitta olib bordimu, burnim xalaqit beradi-da. Iha, qoch, iha, qoch. Ey, jinni. Ama şu pırıltıyı tanımaca oturganda sir vardı nerede? E, tushirma. Brata, bitta olib bordimu, burnim xalaqit beradi-da. Muah. Qishloqimni qaranglar, bir xil ikkalasi. To'g'rimi? Bir xil ikkalasi. Iha, yana nima deb gaplashyapsan, ey, chumu? Chumu dema. Pishitini o'ldiraveraman. Urma uni, chumu. Jag'alloq qilsa menga ayt, tushirib uraveraman. Qoch, Iha. Iha, qoch. Biratdan sizga bitta gapim bor edi. Gapiring. Men qurgan qishloq bor-u. Hop. O'sha bilan bir xilsizmi? A, nima deyapsan, ey, men unga o'xshamayman. Nima deyapsan? Men u qishloqqa o'xshamayman. Tushunmadim. Hozir men qurgan narsani yomon deyapsizmi? Borli bo'yicha chaqir, Ihani ham sikib qo'yaman. Ey, Nima deyapsan, ey? Iflos menga sakradimi? Bu qani o'sha yaratgan qishloqimiz aslida uni ukasi edi. Ukasini ham o'ldiramiz. Ha ha ha. So'kindimi hozir? Pashol naqd dedim bizga. O'lib ketdi ifloscha. Короче, ikkinchi qismda Ihanikini ko'rasizlar. Bu meniki. Ikkinchi qismda Ihaniki tayyor bo'ladi. Hali Ihaniki tayyor emas. Do'stlar, video tugaydi. Buni ikkinchi qismida Ihaniki tayyor bo'ladi. Xayr do'stlar. Bu meniki, ikkinchi qismda Ihaniki tayyor bo'ladi. To'g'rimi, Iha? To'ppa to'g'ri emas. Ey, aldayapti. Nima deysan? Pashonlar. Akmaldichi chummo deb qo'ylar, po'qmoq deb qo'ylar, ey, chummo bola deb qo'ylar. Xayr do'stlar, sizlarga ishonaman. Deb qo'ylar. Men sizlarga ishondim, короче.